Qishki mavsumda energetiklar 24 soatlik ish tartibiga o'tgan. Ma'lum qilinishicha, shu yil boshidan buyon 675 megavatt ishga tushirildi. Yil yakuniga qadar 2.2 ming megavattli 7 ta stansiya ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, 100 ta podstansiya, 11.5 ming ta transformator va 34 ming kilometr tarmoqlar yangilandi. Ayni sovuq kunlarda esa bu boradagi ishlarning natijasi ko'rinadi. Toshkent shahrining Chilonzor va Uchtepa tumanlariga issiqlik ta'minoti uzatuvchi markazdan hamkasbimiz Sarvar Rahimov ma'lumot berishga tayyor turibdi. Marhamat, efirdasiz. Rahmat Islomjon, garchi bugun quyosh biz tomonga qarab bir charaqlab chiqib turgan bo'lsa-da, havo harorati bir muncha sovuq. Mana shu sovuq haroratga bugun mutasaddi idoralarini juda katta bir tayyorgarligini ko'rib turibmiz. Poytaxtimizda aynan Chilonzor va Uchtepa tumanida juda ko'plab bir millat va aholi, millat elat vakillari yashaydi, hamjihatlikda yashaydi. Shu kunlarda mana shu aholini ham issiqlik ta'minotiga ehtiyoji bir yuqori bo'lib boryapti. Aynan biz turgan joy bevosita bir 5-chi issiqlik markazi bo'lib, bu yerda Chilonzor va Uchtepa tumani aholisi mana shu 1.5 mingga yaqin ijtimoiy iqtisodiy obyektlarga bevosita issiqlik ta'minoti yetkazib berilar ekan. Mana shu issiqlik ta'minoti markazida ham juda katta modernizatsiya ishlari amalga oshirildi. Nafaqat bu yerda, balki poytaxtimizdagi mana shu 9 ta issiqlik markazida ham bevosita yangi bir texnologiyalarni tatbiq qilinishi, zamonaviy uskunalarni joriy qilinishi evaziga bugun aholi bevosita barqaror issiqlik energiyasi bilan muntazam bir ta'minlanib kelinyapti. Mana shu pallalarda bir g'alvir suvdan ko'tariladigan, tayyorgarliklar yuqori darajada bir sinovdan o'tkaziladigan bir palla keldiki, bugun fuqarolarimiz mana shu issiqlik ta'minoti bilan bevosita uzluksiz ta'minlanib kelyapti. To'g'ri, qish endi boshlandi. Bir qator muammolar bo'lishi tabiiy, lekin mana shu muammolarni bartaraf qilish borasida bugun mutasaddilar juda katta bir sa'y-harakatlarni hamjihatlikda olib boryapti. O'sha issiqlik ta'minoti markazlari, qolaversa elektr ta'minoti markazlari, mana shu jarayonlari, mana shu jarayonlarni bir yetkazib berish jarayonlari ham bevosita tizimga tartibga solinganki, bu aynan biz turgan joy, qolaversa poytaxtimizdagi bir mana shu markazlarda bir modernizatsiya jarayonlari haqida men mutaxassislarga bir yuzlanmoqchiman. Assalomu alaykum, xormanglar. Jarayonlar bilan charchab qolmayapsizlarmi? Ilhomjon aka, siz bevosita mana shu O'zbek energiya ta'mirini bir rahbarisiz, aksiyadorlik jamiyatini rahbarisiz. Ilhomjon aka, mana shu muassasalarda bugun qanday bir modernizatsiya jarayonlari amalga oshirildiki, bugun barqaror bir faoliyat mezonlariga bir tayangan holda ish olib boryapsizlar. Yana oldinda qanaqa bir muammolar turibdiki, mana shu muammolarni bartaraf qilish borasida aholiga bir muntazam yetkazib borishda qanday yondashuvlar bor? Qanday bir texnik, texnologik bir yangilanishlarni ko'ra olamiz? O'tgan yilgi qish davrida o'zingiz bilasiz, aholini issiqlik bilan ta'minlash masalalarida ancha muammoga duch keldik. Bundan keyin, demak, 2023 yil 14 mart kuni 122 bozorlama masalasi qaroriga asosan, farmoyishiga asosan Shayxontohur tumanidagi 3 qozonxona, Uchtepa tumanidagi 5 qozonxonalarni qozonlarini rekonstruksiya va modernizatsiya qilish orqali mazut xo'jaligini qurib, zaxira yoqilg'isi sifatida mazutni ishlatish belgilangan edi. Shu yil davomida, demak, O'zbek energiya ta'mir aksionerlik jamiyati tomonidan Shayxontohur tumanidagi 3 sonli, Uchtepa tumanidagi 5 sonli qozonxonalarni har bittasida 2 PTVM 100 rusumli qozonlarni rekonstruksiya qilishlarini olib bordik. Barcha suv isitgich elementlari, ekranlari 100% almashtirildi. Bu barcha elementlar O'zbek energiya ta'mir ishlab chiqarish bazasida qaytadan tayyorlanib, montajlari tugatildi. Undan tashqari, demak, mana o'z ko'rib turibsiz, har bitta qozonxonada 2 har birtasini hajmi 1000 kub sig'imida bo'lgan 4 rezervuar qurildi mazut saqlash uchun. Undan tashqari, demak, nasos uskunalari o'rnatildi. Qozonlarda har bittasiga 16 yangi garelka, yangi forsunka va havo haydash ventilyatorlari o'rnatildi. Agar o'tgan yilni taqqoslaydigan bo'lsak, o'tgan yili aholini issiq bilan ta'minlash masalalarida harorat, suvni harorati 70 gradus, 48 gradus bo'lgan bo'lsa, obratkada 15-16 gradus tashkil qilgan bo'lsa, mana shu olib borilgan modernizatsiyadan keyin, ya'ni bugungi kunda aholiga yetkazib berish harorati 70 gradus tashkil qilyapti. Bu loyihaning asosiy maqsadi birinchi navbatda o'sha harorat keskin pasaygan paytida, undan tashqari tabiiy gaz ta'minoti bo'yicha agar muammo bo'ladigan bo'lsa, agar
zaxira yoqilg'i sifatida mazutni ishlatish va aholiga me'yor darajasida issiqlikni ta'minlash ko'zda tutilgan. Rahmat, hamdulillah. Men Ulug'bek aka yuzlanmoqchiman. Bevosita Ulug'bek aka, assalomu alaykum. Bizni Chilonzor tumani ahli, bevosita Uchtepa tumani ahli kuzatib turibdi. Mana shu hududingizda bir qancha aholi, qancha ijtimoiy obyektlar borki, bugun bevosita barqaror bir issiqlik energiyasi bilan ta'minlay olyapsiz. Bizning qo'shnixona 69-yilda qurilgan. Proyektning mo'jizasi 700 gigakaloriya ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Ikkita tarmoqqa chiqib ketadigan vividimiz bor. M0 Uchtepa tumaniga, M4 Chilonzor tumaniga issiqlik yetkazib beradi. Hozir mana bu yangi qurilgan qurilma mazut xo'jaligi bizga qishki mavsumda avvalambor aholimizga yetarli darajada issiqlik yetkazib berishga imkoniyatini beradi. Undan tashqari yetarli deganingiz endi qanday, masalan, talab bo'yicha? Talab bo'yicha hozirgi payt 70 gradusda suv uzatilyapti. Buning aholi xonadoniga qanchada kirib boradi bu? Qancha gradus bo'lib kirib boradi? 70 gradus bo'lib kirib boradi. Undan tashqari qishki mavsumda gaz yetishmovchilik bo'lgan paytida 1.5 ming kubdan 7120 kub gazgacha har soat tejash imkoniyatini beradi. Rahmat katta. Aynan bugun fuqarolarimiz bugun mana shu holatlarni tushunish, qolaversa bir iste'molchilik bir madaniyatini yuksaltirish borasida qanday bir tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Fuqarolarimizga nimalar yetishmayapti? Yana qanday bir talablarga amal qilsak, mana shu qish bizga o'zini bir soyasini solmaydi. Energiya resurslaridan o'qqani foydalanish faqat shu deb o'ylayman. Demak, fuqarolarimiz ham bilib turibdiki, bugun ozmuncha mana shu sayharakatlar olib borilgani yo'q, ozmuncha bir mablag'lar sarflangani yo'q, mana shu barqarorlikni ta'minlash borasida. Demak, mana shu jamiyatimizdagi bir yuksak darajadagi bir madaniyat ham bevosita bizni mana shu qishki qurolli kunlardan salomon o'tib olishimizga, farzandlarimizni salomat katta qilishimizga juda katta bir turtki beradi. Hozircha bizda shular hurmatli boshlovchi, yana bir boshqa jarayonlar haqida, tayyorgarlik jarayonlari haqida qo'shimcha bir ma'lumotlar berib borishga, keyingi dasturlarimizda yana bog'lanishga harakat qilamiz. Rahmat. Rahmat. Davom.